Боза ташкарысы дөрттү. Бүйкүблүк матизм зам бол яптыны мана. Окулаусула биз Турабек Бөркүдөн жетирок. Лицензиябыз бор. Матархада өз өлөтлү 48 миллион сөйөм. Ака. Олмы сүрөт келсе берамыз. Вариант? Жок, факат накт бул. 15 сүрөт келсе берамыз. Варантларыбыз бормы? Бирок коюлмаган. Канча сүрөт ака? 125. Келсе берамыз. 19 декабрь 20-ны бошу билан. Автомат 4-нчи позиция. Yıl neçi bu lan? 11, 10, 9. Hop. Telefon numarı kollar üstüne bana fakat. Telefon kılıp böyle malumat olsanız mı? Vikülük matiz. Assalamu aleyküm. Aka, assalamu aleyküm. Keyfiyet ha? Vikülük bunu yıl neçi bu şey ki? 2009. 2009. Kıp dostlarımız, bana matizimiz. Haklaşıyoruz benim o telefon kılıp. Malumat olsanız mümkün dostlarımız. Bolalarımız kel qolgan, bolon qo'yishimiz kerak do'stlar. 5002 million ishlab chiqarilgan matizimiz, matiz 5. Xo'p do'stlar, tanqis davom etamiz. Chetdagimi? Ha. Tipasi nima bo'lgan? Lukka turibdi-ku-la. Trekker. Ha. O'shani. Ha, u yo'qdami? O'tama keyinroq qo'yoqqa. Aka, bu tikon yil nechta? Assalomu alaykum. Kelingmisiz? Mayli, mayli. Yana bir tikonimiz mana shu turadi yozib bitilgan. Telefon nomer, xohlasangiz telefon qilsangiz mumkin mana do'stlar. Hop. Tanış devam etmemiz. Aka bu tükkan yeni ne? Selamun aleyküm. 2005. 2005. 2004. Oğur çıkan 2005 karesi var yani mi yok? Ha ya siz dostlarım. Kaymak suyu da kras kalmış kan ne bilse? Özünün radını özünün iki. Matakada öyle kan ne eke? Kılın ya. Mamamosu yok. Törtte bulan yani koyul ya. Hop dostlarımız. Özler istatistik prabeyi kanca? Hop karı ötağımız. Dostlar, bana siz 2005 ile çıkardın, 2004 yüzlük sonunda 2005 kare ile çıkardın. 4'te bulan yani matar kadar ilişiyordu, kraskamız adına ilet bakalımız. Koy bana, hol ne? Salonumuzdan, bu darını kıltarlan çıkılacağım. Aşkodlarımız, audio sistemimiz, antradar, bar, başkası, başkası mavcut. Aga benzin ha? Buramı temetten parapan koyulun aga. Bir iki bak, tik olagen metan koyup çıldılar da, parapanı koyup çıldılar, doğru mu? Qancha so'rayman mandiz? 25 28 so'rayapti, kelsa beramiz. Nima variant qilib beramiz? Yo'q, variant emas. Naqd pul. Bir 10 million, 15 million berib, bir 5 million, 4 million ozgina kutamizmi? Shu nomerni ijara qilib beramiz. Muammo bo'lmaydi. Telefon nomer? 88 kod bilan 379 89 88. Navoiydansiz-a? Aka, narsa telefon qilasiz sizga. Savdo o'zbekistan, charchamang. Dostlar, daha devam etmemiz. Bu tikanı size köşede öttüm. 2005, Özbekistan'da 2004 işler çıkardığım maçın okuru. Aka, matiz yılını selamu aleyküm. 10 yılı. Probeki kanca bilsin? Ha. Kraskamız kan ne? Tozda kraskamız. Metan gaz, propan. Metan dostlar, 4'te bulan yani. 2000 ön işler çıkarılırken. Hakkı açıp sana matiz kartı çizimiz mümkün, matiz 5 süre gölü için. Bu maşinler bir olarak kulfiyken. Standart bu tortulmadan. Hangi süre yaman dizek ya? 3-8 süre. Bulan ne mi şükücü koyuyken diyeyim bana, doğru mu? Hangi dostlar bana? Ana, şükücü koyup çıkarken bulan, 4'te miyak bulan zörden. 3-8 süre kesi bir amız. Şu nomerini icra kıl bir amız. Ne mi deyiz siz? Mu bu mu? Matakada öde işi bu mu yok mu? Yok. Fakat minis gerek. Yaxşı. Telefon nomer? 91 kod bulan. 375-0101. Aka, nasıl telefon qilsangiz sizga savdo yozib bersin. Mana do'stlarimiz. Bemalol telefon qilib ma'lumot olishlaringiz mumkin. Aka, sizga yil nechta? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yo'q, anonga kerak emas. Xo'p, yil probek summa ayting bo'ldi. Yo'q, kreditlik. Xo'p, charchamang. Aka, matiz yil nechta? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Chartimiz beton gaz bilan birga. Matarxoda yo'q, ish yo'q. Kraskamiz qanday? Kraska. Betonlar bu strasni yo'q. Bolalarimiz yaxshi, qisqa javob beradi. Yil nechi? 12. 12. Gidrolik rul. Yaxshi. Qancha so'rayapsiz? 38 million. Kelishib beramiz. Variantchi? Variant yo'q. 300 ga telefon qilasizmi? 300 ga telefon qilasizmi? Gaplashamiz. Telefon qilishyapsizmi? Telefon nomer? 90. 90 kod bilan ha? 086. 086.
349 Shu nomerni ijara qilib beramiz. Yaxshi aka, telefon qilsangiz nasib sizga, savdo o'z bersin. Xohlasangiz bemalol telefon qilib ma'lumot olsangiz mumkin do'stlarimiz. Aka, Matizingiz nechta? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lik salomatlik. Yil nechi buni? 2008 gidrolik ko'rib, metan gaz bilan birga. Motor xodoyda qanday aka? Ishi yo'q. Kraskamiz qanday bo'lsa? Bor. Strasni katta udorlarimiz yo'q. Strasni kraskamiz ham yo'q. Bolalarimiz qisqa javob beradi. Probek qancha bo'lsa buni? 240 ga yurgan-a? Mashina dehqon. Shuni bir ijara qilib beramiz. Qancha so'rayapsiz? Kelishib beramiz. Variant? Nima variant qilib beramiz? Vikup, mashin barter. Vikup qilib beramiz. Bosh to'lov qancha? Yarim, 15, 10. 15 ha, 10 ga yo'q. Yo'q, telefon nomer qoldiramizmi? Ayting. 99 kod bilan 202 6444. Aka nasib telefon qilsa sizga. Savdo yozib bersin, charchamang. Xo'p, do'stlarimiz, dars davom etamiz. Sunnat og'a, assalomu alaykum. Va, mana yana bir naqd choqida, menimcha bu naqd yozilgan. Yo'q, ko'rinmayapti. Dons motorli avtomashinamiz. Xo'p, Dons gidrolik rul, lyuks konditsioner, metan gaz bilan birga Vikup. Do'stlar, Vikup. Mana Vikup degan bir mashinamiz. Xo'p, 2013 menimcha. 2013 ana yil ham zo'r do'stlar. Bolalarimiz o'rta holda. Zo'r emas lekin. Mana sizlarga ko'rsataman. Chunki qishga ozgina yo'q bermaslik mumkin, to'rtta bilan qo'yishimiz kerak. Mana Nexus yo'lak olacha Nexus 2 Vikuplik. Sizlarga albatta ma'lumot taqdim etaman. Xo'p. Shunkamiz bor. Eshiklardan shunka qilingan. Xo'p. Shu mashinani bir ko'rsataman sizlarga. 5 ta karobka Audiston o'ziniki. Ana probek 3 kuruk. Xo'p, o'yna qo'yilgan, chexol poliklar qilingan. 2013. Og'a, 2013. 3 kuruk probek. Lyuks konditsioner. Qancha so'rayapsiz uni? Nexia ana. 15 million tamam zato. Kelishsa bir 2013. Kelishsa bo'lsa. Qancha to'lab bo'lsa sizga? 300 savar 28 ta bo'lsa gaplashamiz. 10 15 larga telefon qilishmasin ham. Yaxshi. Shu nomerni ijara qilib beraman naqsan aganga. Muammo bo'lmaydi. Savdo qildim bozor. Ko'rib ketishopti. Telefon nomer? 93438. Ha? 20-22. 20-22. Matizan sizdanmi? Matizan bizdan. Uni yil nechi? 2009. Probeg qancha bo'lsa? Probeg 1.5 ta. 1.5 ta. Buni eksdan kraskasi qanday so'ramadik? Kraskasi bitta ikkita pidnochasi bo'ldi. Strasni yo'q, qoldilar butun. Mashina yangi. Yaxshi do'stlarimizlar, ishlab 2003 ishlab chiqarilgan. Shu nomerni xohlang ijara, xohlang oformani xohlang, boshqa variant qila olishingiz mumkin mashinani. 4 ta bo'lamiz, matizimiz yo'q. Ikkitasi uje kelgan ishni ikkita qo'yishimiz kerak. Aka, buni kraskasi qanday bo'lsa ekan? Toza kraska, ustun kelaversin. Metan gazi bor. Xo'p, do'stlar. Matiz prostoy. Men variant qilib beraveraman. Bu ham variant bilan. Endi naqqa qancha so'rayapsiz? Kelishadigan joy bor. Kelishadigan joy bor. Yili nechi buni? 2009. 40 so'rov kelishib beraman deydi. Kraskamiz top-toza, metan gaz bilan birga ikkita bolon qo'yishimizda ikkita bolonimiz yangi anqlab tanlab qilingan. Shu nomerni ijara qilib bersin naqsan aganga. Muammo bo'lmaydi. Yaxshi. Vikupga qancha bosh to'lov? Nima narxlar oshiryapsizlar? 15. Ha, endi qurib qolmaydi. Endi pulini kamroqliklari bo'ldi. 10 million puli bor, bor. 10 millionga bitmaydi, kami 15 talar. Kami 15 ta bitadisiz, ha? Muammo bo'lmaydi keyiniga. Bir 20 berib, keyin uni ham bunday bo'lmaydi, ha? Telefon nomer 93 408 20 22. Ismi Sunnat. Yaxshi aka, telefon qilsangiz nafsa sizga aka. Xo'p, do'stlarimiz, yana bir Vikuplik, bu ham o'sha bo'yang akamizdan yetkazdi. Nexia. Nexia 2 emas, do'stlarimiz, mana Vikuplik, 4 ta bolonimiz yangi ekan, do'stlar. 85878 raqamda Nexia 2. Vikup so'rasa, bu ham 2013. Mana yana bir 2003 Nexia ham orqa bo'lmasi tonirovkasi bilan birga. Vikuplik avtomashinamiz. Mana Eldash Kirovsdan mo'yimed mashina. Oddiy yerda o'zidan bilsanglar bilan, boshqa sizlarga tushuntirish kerak emas motorda. Bolalarimiz yangi. 2003. Aga probegini aytaman shu mashinani probegini. 78 halola 2003 mezigar pulti bilan birga metan gaz bor. Kraskamiz qanday? Toza bamperlarga chalar. O, do'stlarimiz ana o'zlari ishlabsizlar. Qancha so'rayapsiz naqd pul? 67 so'rab kelishib beradi. Ha, kelishamiz. Variantlarimiz bor. Vikup, mashin, barter. Barter, mater bu yo'qqa hamda to'g'on naqd faqat bo'lish kerak. Naqd bo'lish kerak. Naqd qancha telefon qilishsin? Naqdga. Ko'rib turganlar bo'da. Kelisham pul mashin ustida gap. Naqd pulimman degan telefon qilishsin. Ha, telefon qilsa mashinga 100% yurgan probega 70 mingdan. Halola. 100% mashinani motor xodoyida ishi yo'q. Yo'q. Shu nomerni ijara qilib beraveramiz. Muammo bo'lmaydi. Biron
Yaxshi. Ko'rsatdim. Bolalar chatga yangi qo'yilganini ko'rsatdim do'stlarimizga. Yana bir ko'rsatyapmiz. Telefon nomer? Yaxshi, bir ekla. 93. Yo'q, siz o'zingizni bering. Bu kishining telefoniga bezor qilishadi-da. 28. Ha? 20-22. 20-22. Erta bir kun kechgan telefon qilsa sizga yoqmay ekan aka. Yaxshi. Xohlovchilar bo'lsa bemalol telefon qilsangiz mumkin. 93 kod bilan 478 20-22. To'g'rimi aka? Yaxshi. Telefon qilsangiz sizga aka. Xo'p do'stlar. Assalomu alaykum. Bu Nexia yilinchi bo'lsa aka? 15 yil. Metan gaz bilan birga Dons motorli, lyuks konsener, gidravlik rul. Do'stlar, mana 2015 yilda egallovchi Nexia 2 avtomashinaning oq svetida kraskasi qanday aka? Boshlanishda. Do'stlar, mana shunkamiz bor, shunka bor, chexol pulik qilinmagan mashina. Xo'p do'stlar, mana 2015 yilda egallovchi, xo'p, probegingda ko'rsataman sizlarga. Xo'p, 2 kirik probeg. 2 kirik probeg do'stlar, metan gazi bor. Adres nimamiz mana bo'sha qo'yilgan. Ma'lumki, skotchlar ham o'rnatilgan. Bar bor. Do'stlar, xohlovchilar bo'lsa mana avtomashina sizlarga 2015 Nexia sizlarga uchun. Arqalab tonirovka, mashina yotgan. 2015. Aka tirikchilik egalaridanmi? Dehqon, bir qul mashin. 330. Yo, endi mashina mana olib ketar, boshqa shunaga, endi shunga aytaman-da. Mashina o'zingiz nomingizda. Shu nomerni ijara aforamit qilib beramiz. Mashina kraskamiz shu yoqda bor. Qolgancha tozda. Qancha so'rayapsiz? 62 million. Kelishib beramiz. 60 million bo'lsa beramiz. Faqat oxirini 60. Yo'q, varant nima qilib beramiz? Kredit qilib beramizmi? Muammo bo'lmaydi. Telefon nomer? 89 771 89 00. Aka, telefon qilsangiz sizga aka. Savdo o'zbekistan avvalambor sotilsin yerda o'zi mashina. Xohlasangiz 2015 ishlab chiqarilgan Nexia avto kredit qila olishingiz mumkin do'stlarimiz. Xo'p, yana bir avto kredit avtomashina. Aka, bu Damas 21 mi? 21. Probeg qancha bo'lsa ekan? Metan qo'yilmagan. Yangi. Metan qo'yilmagan mashina. Mana 2021 Damas so'raganlar uchun. Aka, avto kredit qilib beramiz, nima deysiz? Avto kredit qilib beramizmi? Egasi endi bilmasa meni qilib beraman. O'g'lim bo'lsa. Qancha so'rayapsiz? 87 million. Kelsa beramiz. Pronoma aytib beramiz. Do'stlar, mana 2020 ishlab chiqarilgan Mokras pildagi Damas avtomashinam 87 million so'rab kelishni beramiz. Aka, telefon nomerni qoldiramizmi? Telefon nomer 99. 99 kodi bilan 770. 55-22. Yaxshi aka, telefon qilsangiz sizga avvalambor sotilsin mashina shu yerda yuzda. Xohlasangiz telefon qilib ma'lumot olishlaringiz mumkin. Faqat real oladiganlar. Aka, bu Damas yilini assalomu alaykum. Yil nechi buni? 21. O, do'stlar, mana 21 so'raganlar uchun yana bir 21lik Damasimiz. 400 radnoy bo'lganda mashina. Xo'p, metan gaz bormi, yo'qmi sizlarga taqdim etib kutyapman. Metan gaz. Xo'p, do'stlar, bor mana metan gaz qo'yilgan. Bolalar uchun radnoyi. Qancha so'rayapsiz? 86. 86 so'rayapti mana mashinamiz. Xo'p, do'stlar, bir minut sizlarga ma'lumot. Aka, buni variant qilib beramizmi? Variant qilib beraman. Avto kredit qilib beramiz. Qilib beramiz, avto kredit qilib beramiz. Naqd pulga qancha telefon qilsin aka sizga? 13 ming probeg. Naqd pulga qancha telefon qilsin? Real nomerga telefon qilasiz sizga. 85. 85 ga beramiz. Nomerda ijara qilib beramiz, muammo bo'lmaydi. Avto kreditga bo'lsa qancha to'lov qilsin sizga? 200 ga bo'lsa naqd qilib beramiz. Yo'q, tushuning, baribir mana bu dokument taqlasiga yo'q, yo'q, qancha to'lov qilish kerak? Baribir hamma kishi sizga o'zidan qilib berasizmi? Yaxshi aka, bitta telefon nomer qoldiraylik qani? Ha? Telefon nomer. 91. 91 kodi bilan 336 57 77. Yaxshi aka, savdo o'z bersin. Xo'p do'stlarimiz, ana sizlarga ma'lumot. Bemalol avto kredit qilib olishingiz mumkin mashinani. Xo'p, yana bir 2021 ma'lumot. Aka, bu 2021 buni ham bilasiz. Ha. Qancha so'rayapsiz? 85. 85. Do'stlar, mana 2021 yana 85 million so'm. Bugun 2021 ko'p chiqqan mashina bozorimizda. Metan gaz yo'q menimcha. Xo'p do'stlar, yo'q. Mana zapaska turib joyida. 2021. Xalqlaboy tonirovkada. Xohlovchilar bo'lsa yana bir mana avtomashinamiz 2021 ishlab chiqarilgan. Hozir. Aka, qancha so'rayapsiz? 85 million kredit beramiz. Nom variant qilib beramiz. Variant kredit.
Avto kredit qilib beramiz. Muammo bo'lmaydi. Yo'q. Shu naqd pul sanaganiga qancha telefon qilasizdan? Naqdga o'z. Xo'p, bo'ldi. Telefon nomerni qoldiraylik. Yo'q, ayting siz nomeringizni. 90 kod bilan 375 318. Aka Ryanoliga telefon qilasiz sizga. Avto kredit bo'ladi albatta. Yaxshi, savdo yozib bering. Boshqa variant yo'q. Vikub, Moshin Barter. Yo'q, yaxshi do'stlar. Bizlar istasam 2021 avto kredit qilib olishingiz mumkin do'stlarimiz. Telefon nomerni qo'llardik, telefon qilib Ryanoliga telefon qiling iltimos qiladi. Ryanoliga deganlar.